Hurmatli abituriyentlar, etilen molekulasının tuzuluşunu görüp çıkamız. Mana etilen molekulası. Görünüp durdu. Etilen molekulası. Hoş, mana etilen molekulası da demek. Vodorodlar ki etibar kılamız. Mana vodorodları 4 vodorodu bor. 4 vodorodu bor. Demek şu etilen molekulası. Uglerodu. Demek iki tane uglerod geyge bana. Uglerod ne başka kadar aynı ifadeler bollik. İki tane uglerod geyge. Ve uglerodlar ortasında et borklanmış iki talik bağ var. Yani dvaynoy bağ. Yok ki kuş bağ değil adama. İki talik bağ var. Bu iki talik bağ demek kuş bağ. Demek etilen molekulası da kuş bağ. Uglerodlar ortasında joylashganligini görüşümüz mümkün bo'ladi. Şimdi demek etilen molekulası, mana shu etilen molekulasidagi aytib o'tdik, uglerodlar ve vodorodlar. Etilen molekulasida demek uglerodlar sp2 gibridlanganligini ko'rishimiz mumkin. Mana etilen molekulasida uglerodlar demek sp2 gibridlangan. Çünkü har qaysi uglerod demek 3 ta sigma bog' bilan bog'langanligini ko'rishimiz mumkin. Har qaysi uglerod 3 ta sigma bog' bilan bog'langan. Evet, mana bu mana bitta sigma bog, bu uglerod bilan bog'langan ikkinchi sigma bog, mana bu mana uchinchi sigma bog bo'ldi. Mana shu bitta uglerod oladigan bo'lsak, bitta, ikkita, uchta sigma bog bilan bog'langan. Va 120 gradus burchak hosil qiladi. Endi davom ettiramiz. Demak, davom etamiz. Etilen molekulasida mana e'tibor qilinglar, sigma bog'lar. Etilen molekulasida 1, 2, 3, 4, 5 ta sigma bog'i bor, qizil rang bilan ifodalangan. E'tibor qilinglar. Shu 5 ta sigma bog'ini uglerod o'rtasida joylashgani bitta. Qolganlari uglerod, vodorod bog'lari bo'libdi mana. Umuman 5 ta shundan bittasi uglerod, 4 tasi uglerod, vodorod bog'lari ekan. Demak, pi bog' bor. Demak pi bog ko'k rang bilan berilgan, uglerod o'rtasida bitta pi bog bor. Demak qo'sh bog'ning bittasi mana sigma bog, a ikkinchisi esa pi bog ekanligini ko'rishimiz mumkin. Endi aniq elektron tuzilishini ko'rib o'tamiz. Demak uglerod sp2 gibridlangandan keyin mana uglerod atomlari 3 ta, 1 ta, 2 ta, mana 3 ta. 3 ta sp2 gibrid orbital. Bu yerda ham 3 ta sp2 gibrid orbital. Hozir mana shu yerda mana sp2 qoplanish bo'ladi va bu sigma bog'ni hosil qilganligini ko'ramiz. Demak, e'tibor qilamiz aziz abituriyentlar. sp2 qoplanish boradi bu yerda. Mana. Mana shu qism qoplanish, mana hozir belgilab olamiz. Mana shu qism, mana shu qismdagi mana qoplanish bu. Bo'libdi shu yerda mana shu qismdagi qoplanish bu sp2 qoplanish bo'libdi. Va sigma bog'ni hosil qiladi mana molekula tekisligini tasvirlasak, molekula tekisligida yotibdi sigma bog' shu uchun mustahkam bo'ladi. Davom etamiz. Demak mana vodorodlarga e'tibor qilinglar. Vodorod bilamiz S ya'ni sharsimon vodorod umuman gibridlanmaydi, sharsimonligicha qoladi va mana shu qismda qoplanish bo'libdi. Bu qanday qoplanish desa, bu sp2 edi, bu s. sp2 s qoplanish mana. sp2 s qoplanishdan 4 ta bo'libdi. Bilamiz bu yerda 120 gradus burchak bo'ladi. Va undan tashqari bilamiz uglerodlarda gibridlanmagan p orbital bor, p orbital gantelsimon bo'ladi. Va gibridlanmagan p orbital molekula tekisligiga e'tibor qilinglar. Mana bu molekula tekisligi bo'lsa, molekula tekisligiga nisbatan perpendikulyar 90 gradus bo'libdi. Molekula tekisligiga nisbatan bir-birini tik holatda qoplaydi. Molekula tekisligiga nisbatan mana bir-birini tik holatda qopladi. Mana bu yerda qoplash sathi. Demak, bir-birini molekula tekisligiga nisbatan tik holatda qopladi va pi bog' hosil bo'lganligini ko'rishimiz mumkin.